Anvar aka, ishlab pishiryapsizmi? Gap yo'q, qo'lingiz dard ko'rmasin. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana ko'rib turganlaringni pishgan ishlarni xudo xohlasa arzon narxlarda qilib qo'yganmiz. Zavodda o'zida 750 so'mdan. Eslatib o'tamiz, biz bloger emasmiz, zavod egalaridanmiz. Ko'rib turganlaringdek, hozir bu ham ikkinchi zavodimiz. Mana bunday qishga fondlarni qilib qo'yganmiz. Qishin yozin g'isht uzilmaydi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Rossiyadagi akalar Telegram, WhatsApplar bor, imolar bor. Aloqaga chiqsalaring, uylaringga yetkazib olib borib beramiz. Размер lariga kelsak, g'ishtlarimizda размер lari 6, 12, 25. Vodiyda standart g'ishlari, sanoqlariga uqalanib ketmasligi garantiyalari bor. Sho'rlamaslik darajasi o'ta yuqori bo'lgan g'ishtlar. Mana avval kuni yomg'ir yog'di. Bugun haftaning 3 noyabr kuni yomg'irda mana bunday g'ishtlar mana og'nagan. Hozir xom g'isht chiqishi to'xtagan. Lekin mana bu g'ishtlar ham mana yomg'irda turgan, umuman sho'rlashgani yo'q. Sho'rlamaslik darajasi yuqori bo'lgan g'ishtlar. Vodiyni eng chekkasiga yetkazdirib beryapmiz. Mana shuni 10 mingtalik mashinalar, sanoqlari ishonarli holatda, xudo xohlasa. Sinoqlari xudo xohlasa 1% ni bo'lsa tashkil qilishi mumkin. Ko'pchilikda savol bor, hali qishda saqlab qo'ysam, erta bahor ursam, uqalanib ketmaydimi deganlarga, uqalanmasligiga garantiyalari bor g'ishtlar, xudo xohlasa ishonarli. Batafsil ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab eng arzon narxlarda yetkazib beramiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar. Juma kunlari 10 so'm ehsonni qilib qo'yganmiz. 10 so'mdan yana 740 so'm qilib beriladi. Yetib borish ham 10 so'm juma kunlari tushadi. Mana shunday pishirib, sovuqda sovuq demay, issiqda issiq demay ishlab turgan akalarimizga bittadan layk bosib qo'yasizlar. Qo'llang dard ko'rmasin, iloyim. Kelgusi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar.